Tabiatni go'zalligini qaranglar, mana o'rmonni ichidan o'tib ketyapmiz. Пешком. Ikkita kallaga. Haqiqiy Amazonka-yu, o'rmonni atmosferasini qaranglar, tabiiy. Subhanalloh, yo'lni qaranglar mana. Chakalakzor. Bu qaranglar, avtobanni tagidan o'tib ketyapmiz. Kinolar bor, hali поворот не туда. Yo'llarni qaranglar chiroyliligini. Azza. Alhamdulillah, bu qaranglar mana yo'llar. Daraxtlarni qaranglar. Ko'ptaligini qaranglar bular, balandligini. Wow. Shunaqa do'stlar. Yevropa bo'ylab sayohatimiz davom etmoqda. Hammaga yana bir bor xayrli kun. Chiroyli joylarimiz, chiroyli kontentlar bo'lsa qo'yib boramiz. Go'zalligini qaranglar, mana hali til ojiz. Subhanalloh. Wow. Azza. Yaqinda YouTube'larda ko'rardim shunaqa dalnaboychilarni hali video kontentlarini, yo'llarda shunaqa qilib yurgan, magazinlarga borganlarni, shaharlarda aylanganlar. Ko'rib havas qilardim. Mana o'zim ham yuribman mana Germaniya ko'chalarida, o'rmonlarida. Alhamdulillah. Hammaga salom, sog' bo'linglar, o'zlaringni ehtiyot qilinglar.